Электрон поликлиника дастуры табиоты замучен яхши янгелик, аныксы хозырги пандемия шараутида бучда дорзарб. Бирок тангенин икинчи томорга хам назар ташлаш керек, бу тизимга барча поликлиникалар тайёрми ўзи? Факт 24 дастури мухбири Жахонгир Мардонов мана шу саволга хам жавоб қидирган ва электрон поликлиника тизимига уланган поликлиникалардан бирида бўлиб вазиятга ойдинлик киртган. Ushbu elektron poliklinika tizimini o'rganar ekanmiz, bevosita o'zim ham bu tizimga murojaat qildim va kuni kecha yashash hududimdagi oilaviy poliklinikamdagi shifokor huzuriga onlayn tarzda ro'yxatga yozilgan edim. Xo'sh, bu yerda vaziyat qanday? Birgalikda kuzatamiz. Onlayn navbatga yozilgan payt, ya'ni 16:00 da shifokor xonasi yonida bo'lar ekanmiz, tushdan keyin bo'lgani sababli navbat kutib turgan odamlar ham ko'rinmadi. Shifokor qabuliga kirganimizda onlayn tarzda ro'yxatdan o'tganligimdan xabari yo'qligini aytdi. Bunga oydinlik kiritish maqsadida poliklinika bosh shifokori bilan telefon orqali bog'landik va quyidagicha izoh oldik. Bizda tepaga bir aylanib chiqsangiz, bizga bu yil o'zi kapital ta'mirlashga tushgandik. Elektr energiya setlarimizga juda ham eskirib ketgandi. O'zi kapremontga tushadigan bo'lib qoldik, lekin pandemiya boshlanib, kapremont to'xtab qoldi. Hali to'liq onlayn ro'yxatdan o'tganlar ko'rinmasdan turadi. Hozircha tizim to'liq ishlab ketgancha. Azgina, men o'zim shunaqa deb hisoblayman. Haqiqatan biz kirgan shifokor xonasidagi kompyuterning internetga ulanmagani bosh shifokorning ham murojaat qilgan shifokorimizning ham gapini asosli tasdiqladi. Oshpaz pishirgan ovqatining ta'mini avval o'zi tatib ko'rganidek, biz ham bu tizimni e'lon qilish bilan birga qanchalik talab darajasida ishlayotganini avvalo o'zimizda, ya'ni birgina oilaviy poliklinika misolida sinab ko'rdik. Guvohi bo'lganingizdek, urinishlarimiz ijobiy bo'lmadi. Respublika bo'yicha qamrab olingan jami 418 ta tibbiyot muassasalaridan nechtasida holat bunday ekani bizga hozircha noma'lum. Ularning qachon, qancha vaqtda bu tizimga to'liq talab darajasida tayyor bo'lishi ham mas'ul tashkilotlar zimmasida qolmoqda. Dildora, lavhada guvohi bo'lganimiz poytaxtdagi poliklinikalarning biridagi holat. Agar markazda shunday vaziyat bo'lsa, hududlardagi ahvol qanday bo'lishini bir tasavvur qilib ko'rish albatta qiyin emas. Ishonamizki, soha mutasaddilari ushbu masalaga, ya'ni poliklinikalardagi axborot texnologiyalari bilan bog'liq vaziyatga ham jiddiy e'tibor qaratadi.